Merlin, hech narsani o'zgartira olmaysan. Qo'limdan kelmadi. Yo'q, yosh afsungar, orzu qilingan narsalarga erishildi. Uni yo'qotishni istamayman. U meni do'stim. Hech kim, u qanchalik qudratli bo'lmasin, taqdirini oldindan bilolmaydi. Avvaldan nima bo'lishi qismatida yozilgan bo'lsa ham, Artur oddiy qirol emas. U o'tmish va kelajak qiroli. Bardam bo'l. Albion uchun og'ir damda Artur yana keladi.